Arablarda bitta zo'r maqol borda: "إذا كانت الطباع طباع سوء فلا أدب يفيد ولا أديب" deydi. Agar tabiat buzuq bo'lsa, tabiat buzilib qolsa, na adib va na odob yordam bera oladi deydi. Inson tabiat qanaqa buzilib qolar ekan desa, inson bitta iflos ishi birinchi qilganda vijdoni qiynalib qiladi, keyin afsuslanadi, keyin bahona bilan qiladi, keyin oxiri unda ko'nikma hosil bo'ladida, qanaqadir bahonalar bilan qiladi. Shu iflos ishni qila qila uni tabiati buzilib qoladi. Eng alamlisi, o'zi bilmaydi shuni. Shu hayotni u baxt deb biladi. Nima qilibdi, nima yomonlik qildim, nima yomon ish qilyapman deydi. Hech kimni ko'nglini og'ritmayapman deydi jabborsa. O'shaning uchun inson o'zini tekshirib ko'rishi kerakki, eng yomon narsa siz panoh so'raladigan hayotni baxt deb bilishingiz, siz ehtiyot bo'linadigan hayotda baxtliman deb yashab yurishingiz, bu haqiqiy minus. Bu inson doim o'zini контроль qilishi kerak, aks holda qurbaqaga o'xshab balchig'i bir hayot deb bilasiz. Qurbaqa shunaqayu, balchiqdan chiqqan, bu yoqda toza bir hayot qilgin desa, u his qilolmaydi u narsa, alam qiladi. Agarda siz ehtiyot bo'ladigan hayotda baxt deb yurgan bo'lsangiz, bugun alam qilmas, ertaga alam qilmas, bir kun alam qiladi.